ishlash kerak, birinchidan oilasini ta'minlash uchun. Ishlamasa ta'minlamaydi-ku. Ishi yaxshi bo'lish kerak, qo'lida hunari bo'lish kerak. Hammasi e'tibor berish kerak. Masalan, ro'zg'or pul topish kerak, boqish kerak bola-chaqani, kiyintirish kerak. Ishlash kerak halol mehnat bilan. Shu boqish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rsatmalari bo'yicha halol mehnat qilib, harom ishlardan uzoqroq yurishi ahamiyat berish kerak deb o'ylayman. Birinchi o'rinda ro'zg'orda nima kamchilik bo'lsa, o'shanga e'tibor berish kerak. Ayolining ko'ngliga qarash kerak. Qattiq non yesang ham halol mehnat bilan ye degan gap bor. O'shaning uchun halol mehnat bilan yesa deb o'ylayman. Erkak kishi ishlash kerak, ishlab oilani ta'minlash kerak-da. Ta'minlashdagi muhim narsalardan biri bu ta'minlayotgan pulni birinchi halolligini aniqlab olish kerak, halol luqma bilan oila a'zolarini boqish kerak deb hisoblayman. Bir tomonning o'zi oilani baxtli hayot kechirish uchun yetarli hisoblanmaydi. Ham eri, ham xotin ilm jihatdan ham ma'rifatli bo'lishi kerak. Bir-birini to'ldiradigan bo'lishi kerak. Eri oilani ta'minlash uchun albatta o'ziga yarasha ilmi yuqori saviyada bo'lishi kerak. Diniy savodxonligi ham yaxshi bo'lishi kerak albatta. Chunki oilada turli xil kamchiliklar vujudga keladigan paytda diniy tarafdan ham o'zi to'g'ri yo'llama sahobalarimiz yo'llaridagi yaxshi bilgan, o'rgangan holatda to'g'ri yechim bera olish kerak. O'zini ayolini, mahramini erkak kishi har yilda 2 marta, har 6 oyda 1 marta boshdan oyoq sarposini ta'minlab bera olish kerak. Mana shunaqa kuchga ega bo'lish kerak-da. Buni oddiy odam qila olmaydi. Bu qayerda ishlamasa, uyda o'tirib yotgan bilan kimdir berib qo'ymaydi. Men senga borib bozordan olgan degan. Ishlash kerak. Uni o'zini, ayolini, farzandlarini, hamma xarajatlari erni bo'ynida hisoblanadi. Ayolni nafaqasi bo'ladimi yoki farzandlarini yeyish, ichish o'qishi bo'ladimi? Buni ta'minlash uchun albatta yaxshi ishlash kerak. Halollikka e'tibor berish kerak eng birinchi o'chirda menimcha. O'qishini ta'minlash kerak, kiyimini ta'minlash kerak, ayolini ta'minlash kerak. Har doim halolga harakat qilish kerak. Agar ish bilan ta'minlangan bo'lsa, u oyligi ma'lum miqdorda maosh olsa, o'sha maosh bilan oilani bemalol ta'minlab ola oladi. Endi balkim men noto'g'ri aytayotgan bo'lsam, oldindan kechirim so'rayman. Ayrim yigitlarimiz tambal bo'lib qolishdi. Erkak kishi ayoli kasal bo'lib qolsa, onasini uyiga jo'natyapti. Asan o'ylanayotganda so'z bermading-ku uni boqaman deb. Yo bo'lmasa, farzand kasal bo'lib qolsa, onasiniki yana yuboryapti. Endi u menimcha sal to'g'ri kelmaydigan narsalar. O'sha topib keladigan puli yoki oziq-ovqati, o'shalarni halol yoki haromligiga e'tibor berish kerak. Ya'ni haromdan emas, haloldan bo'lish kerak. Asosiysi katta masala mana shu narsa. Halol taom yedirgandan keyin, halol rizq bo'lgandan keyin ertaga farzandlari ham katta bo'lganda o'zi istagan odam bo'lib yetishadi. Agar haromdan bo'lsa, endi u yo'lni o'zingiz bilaverasiz. Ya'ni ma'lum.